Lekin meni ko'nglim to'lmadi. Olib bormagan joyimiz qolmadida bolam. U bola yurolmas edi ekan, mana yuryapti ekan. O'z ko'zimiz bilan ko'rdik. O'zgarishlar judayam zo'r, zo'r. Topilmaydigan tilla bola ekan. Men avvalambor mana shu nevaram Turg'unov Abdurahmonni diagnozi shu autizm bilan bo'lgan. Shu autizm orqali biz oldin gapirar edi, oldin fikrlari joyida edi, lekin ayrim tasodiflardan keyin shu bolamiz birdaniga gapirmay qoldi, birdaniga fikrlari ham yo'qolib qoldi. Shundan keyin shu bolamizni asta sekin xohlagan bir nima joylarimizga olib bordik, lekin Allohga shukur, ayrim ayrim nimalar bilan sal pal nima gapira olmay qoldiku, lekin fikrlarni hali u darajada nima qilolmadiku. Lekin shu bolamni shu 80 metrlikka olib bordik, u yerda ham davolatdik. Undan tashqari Farg'ona центр larga olib bordik, lekin meni ko'nglim to'lmadi. Shu bir kuni shu telefon orqali mana shu davolovchi gimnastika Avazbek Tojimatov nima sarlavhasini o'qib qoldim va mana shu bog'chani nomerlarini topib istadim, rosa istadim, hech topolmadim. Oxir oqibat undan so'rab, bundan so'rab, oxir oqibat keldim, topdim, Allohga shukur. Shu yoqqa kelganimdan keyin mana 2 oy bo'ldi, Xudoga shukur. Nevaram mana shu yerga kelgandan boshlab juda o'zgarishlar katta bo'ldi. O'zini o'zi boshqarish, o'zini o'zi bolalarga qo'shilib nima qilish boshlanib qoldi. Shu bog'chani mudiralari, nevaramni mana shu ustozi Avazbek Tojimatov judayam yaxshi bola ekan, topilmaydigan tilla bola ekan, rostini aytsam. Shunaqa yaxshi bola ekanki, biz kelishimizga "Keling opa, keling opa" deb darrov bir xursandchilik bilan kutib olib, bolamni shunday ko'rib turib bilan nevaramni "Bu bola hali zo'r bo'lib ketadi, bu bola hali zo'r bo'ladi, Xudo xohlasa jahon chempionlari bo'ladi" deb meni shunaqa ko'nglim ko'tardiki, xursand bo'ldim. Hattoki qo'shnilarimiz ham so'radi, "Qayerga boryapsiz nevarangizni?" deb. "Shunaqa ashaqa boryapman, judayam bir yaxshi ustozi bor, iloyim baraka topsin, tan joni sog' bo'lsin, shunaqa zo'r bola bor" desam, "Biz ham olib borsak bo'lar ekan" deb shunaqa deydi. Mana shu bolani oldiga olib kelinglar farzandinglarni, hech ham haligi xato qilmaysizlar, chunki men buvasiman, meni nevaramni. Nevaramni ham o'zgarishlar judayam zo'r, zo'r. Olib bormagan joyimiz qolmadida bolam. Eng zo'r bola ekan, yurakdan, yurakdan ishlaydi ekan. Hattoki narsalarini ham o'zi qilib kelar ekan, bilasizmi, narsalarni ham o'zi yasaydi ekan uyga borib. Alloh rozi bo'lsin shu boladan. Yurolmaydigan bolalar mana oyog'ida, tomonlarida qandaydir bir anaqa suvaklari nima bo'ladigan, tovonlarida jicha o'zgarishlar bor bo'ladigan bolalar, qo'llarida har tomonlama agar nuqsonlari bor bo'lsa, albatta olib kelinglar. Haqiqatdan hamda zo'r bo'ladi o'g'lim.